Farzandingizni qarg'amang. Qizim, bolajonim, mana sening qabringga ham bahor kelibdi. O'tgan yilgi bahorda orzularga to'lib, o'ynab kulib yurar eding. Gohida o'yinqaroqlik qilib gapimga kirmas eding. O'lib ket, yer yutsin, ko'zimga ko'rinma, senday bolani boridan yo'g'i, hayotda o'rnimni topaman, deb yugurib, menga e'tibor bermay qo'ygan bolamni o'z hayotidan qizg'anibman-a. Har safar jahlimni chiqarsa, o'ylamay qarg'averibman-a. Mana nola qilganimdek yer yutdi seni. Seni yer yutguncha mening qarg'ovchi tilim kesilsa bo'lmasmidi? Duom so'zsiz o'tishini bilganimda orqamda qolgin derdim. Afsus, kechir meni bolajonim, nodon onangni kechir.